Qur'oni Karimning umumiy ma'nosi biz cho'ng kategoriyaga qarag'an vaqtimizda 3 xil cho'ng temini o'tirib qo'ydi Qur'oni Karim. Birinchisi bo'lsa, mana bu sura bizni bevosita Allohga bog'laydi. Bizni shirkdan, riyodan, har qanday bir bog'liq qilgan narsadan tozalaydi. Biz bugun o'qiydigan suramiz shundoq bir ulug' suraki, biz uning ma'nosini tushunib turib, haqiqiy mohiyatiga yetib turib, Allohdan bir narsa so'rsak, duoyimiz ijobat qilinadi. Alhamdulillah va salatu va salamu ala rasulillah amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh qarindoshlar. Biz bugun Allohning rahmati bilan Qur'oni Karimdagi qisqa suralar ichidan eng ulug' suradan birini o'qiymiz. U sura qaysi desanglar, Suratul Ixlos. Sura Ixlos Makkada nozil bo'lgan 4 oyatlik qisqa sura. Lekin bu sura o'zi qisqa bo'lsa-mu, o'z ichiga olgan ma'nosi sababli intayin ulug' bir sura hisoblanadi. Bu haqda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom sahobalarga ayajizu ahadukum ay yaqra fi laylatin thuluthal Qur'on. Sizlarning biringlar bir oqshomda Qur'onning 3/1 o'qiy olamdi dedi sahobalar. Va kayfa yaqra'u thuluthal Qur'on? Qur'onning 3/1ni bir oqshomda qanday o'qib bo'lg'ili bo'lsin dedi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom qul huvallohu ahad ta'dilu thuluthal Qur'on. Qul huvallohu ahad Qur'onning 3/1ga to'g'ri dedi. Qaysi jihatdan to'g'ri keladi? Savob jihatdan to'g'ri keladi va shundaqla o'z ichiga olgan ma'nolari sababli to'g'ri keladi. Masalan, qaysi xil jihatda degan vaqtimizda Qur'oni Karimning umumiy ma'nosi biz cho'ng kategoriyaga olgan vaqtimizda 3 xil cho'ng temini o'tirib qo'ydi Qur'oni Karim. Birinchisi bo'lsa tavhid, ikkinchisi bo'lsa hukmlar, uchinchisi bo'lsa qissalar. Qul huvallohu ahad bo'lsa ana shu tavhid haqida to'xtaladi. Bu sababdan Qul huvallohu ahad Qur'onningki 3/1ga to'g'ri keladi degan bo'lishi mumkin payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom. Undan boshqa bu sura muavvizat suralari qatoridan hisoblanadi. Biz ilgirgi darsimizda muavvizat suralaridan qaysini o'qidik? Nas surasini va Falaq surasini o'qidik. Bu ikki sura muavvizat suralari bo'lganda Qul huvallohu ahad muavvizat suralari. Kasal bo'lib qolgan vaqtimizda, yomonlikdan panohlik tilgan vaqtimizda muavvizatan, ya'ni Nas va Falaq surasini o'qiganga o'xshash Qul huvallohu ahadni unga qo'shib o'qiymiz. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom yetishdan ilgari har oqshimi ikki olqinga Nas va Falaqni, Qul huvallohu ahadni o'qib yuriydi va mush ikki olqini bilan badallarining hammasini qo'li yetgan yergachilik surib ondan keyin yotadi. Shuning uchun shunday qilish, ya'ni muavvizatan va Qul huvallohu ahadni ikki olqinimizni o'qib, badallarimizga yurib, silab, ondan keyin yotsak, bir sunnatni ro'yobga chiqargan bo'lamiz. Undan boshqa Qul huvallohu ahad aziz qarindoshlar, Allohning eng buyuk ismi, ya'ni ismi azimini o'z ichiga olgan. Bu ismi azimni o'z ichiga olgan bo'lsa nima bo'ldi desanglar, ismi azam bilan duo qilinsa ijobat qilinadi. İsmi azam bilan so'ralgan narsa beriladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bu haqda bir sahobaninki mana shu sura Ixlos o'z ichiga olgan oyatlarni o'z ichiga olib turib duo qilganligini ko'rdi. Ya'ni Qul huvallohu ahad, Allohu samad, lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad degan mush oyatlarni o'z ichiga olgan shaklda Allohdan bir narsa so'rganligini angladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom laqad sa'alalloha bi ismihil a'zam. O Allah'ın ismi azim bilen, büyük ismi bilen sorudu. İza su'ila bihi a'ta. Ana şu büyük ismi bilen sorulsa Allah subhanahu wa ta'ala onu beradi. Onu bilen dua kılınsa Allah subhanahu wa ta'ala onu icabet kılıdı degan. Demek bizim bugün o'qiydigan suramiz shundoq bir ulug' suraki, biz uning ma'nosini tushunib turib, haqiqiy mohiyatiga yetib turib, Allohdan bir narsa so'rsak, duoyimiz ijobat qilinadi deganlik. Ondan başqa bu sura bizni Allohning muhabbatiga erishtiradi. Hammamizning Allohning muhabbatiga yaxshi ko'rishiga erishkimiz bormi? Unda bo'lsa, mana bu surani haqiqiy tushunaylik va buni o'qiylik. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bir sahobaga, bir sahabani qo'mondan qilib avatdi. Avatgandan keyin bu qo'mondan sahaba namoz o'qigan vaqtida sura Fatihani o'qib, undan keyin yana uningga bir sura zam qilib bo'lgandan keyin oxirga Qul huvallohu ahadni o'qib, undan keyin namozni oxirlashtirdi. Davomli shunday qildi. Qilgandan keyin sahobalar buni payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomga aytdi. Sahobalar, "Ey Rasululloh, bizga imom bo'lgan palani namozni doim shu Qul huvallohu ahadni oxirlashtirdi" degandan keyin payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bir so'ranglar. Nima ishqa shunday qiladi ekan dedi. Sahobalar birib so'radi. So'rgandan keyin bunda Allohning go'zal ismlari bor. Men buni yaxshi ko'raman. Shuning uchun shunday qilaman dedi payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom. "Akhbiruhu anna Allohu yuhibbu." Unga deb qo'yinglar. Allohmi uni yaxshi ko'radi dedi. Demek Qul huvallohu ahadni ma'nosi bilan tushunib, tagiga yetib turib o'qish bizni Allohning muhabbatiga erishtiradi. Nima uchunligini bilamizlar? Chunki Qul huvallohu ahad shundoq bir suraki, bu inson bilan Robbi o'tirisidagi bütün perlarni ilib tashlaydi bu. Ilib tashlashga buyuruydi. Haqiqiy ma'nosiga yetilgan odam aql ko'zi bilan bütün ne'matlarni bevosita Allohdan ko'radi. Sabablar to'xtab qolmaydi. Qarab qaradigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo bizni imtihon qilish uchun bizga nurg'ulg'an ne'matlarni bergan, ammo o'zi bilan bizning orliqimizga bir tal perdani, to'saqni qo'yib qo'ygan. Masalan, bizga sut bergan, kalini qo'yib qo'ygan, tuxum bergan, tuxumni qo'yib qo'ygan, yo'riqlik bergan, quyoshni qo'yib qo'ygan, suv bergan, bulutni qo'yib qo'ygan. Ammo Alloh subhanahu va taoloning ma surasi mana shu perlarning hammasini ilib tashlaydi. Biz aqlimizni shunda ishlatsak, shu perdelardan o'tib, bevosita ne'matning Alloh subhanahu va taolodan kelganligini ko'ramiz. Va shundaqla mush sura shuni undaydi. Bu sababdan Allohning ne'matlarini his qilib biz Allohni yaxshi ko'rib qolamiz. Biz Allohni yaxshi ko'rgandan keyin Alloh bizni yaxshi ko'radi.
Çünkü bugün günümüzde bizim susluğumuzun sebebini bilemizler. Allah'ın yaxshi ko'ramiz deb ig'izimizni deymiz, ammo haqiqiy Allohga bo'lgan muhabbatimiz qalbimizning tigiga kirmasligining sababini bilemizlar. Çünkü biz tefekkür qilmaymiz, faqat sab to'xtab qolamiz, ne'matlarni ko'rolmayotimiz. Allohning biz qilgan yaxshiligini his qilolmayotimiz. Agar biz Allohning biz qilgan ne'matini, yaxshiligini haqiqiy turda his qilsak, Allohni yaxshi ko'rib qolamiz. Chunki insonning tabiati yaxshilik qilgan odamni yaxshi ko'rib qoladi. Shuning uchun Allohning muhabbatini qo'lga keltiray deydi ekanmiz. Mana shunga o'xshash bizning ko'zimizdan va dunyodagi ba'zi bir perlarni ilib tashlaydigan surlarni ko'p o'qishimiz kerak, tafakkur qilishimiz kerak. Allohning bizga bergan ne'matini doim his qilib turishimiz kerakki, shu orqali biz Allohni yaxshi ko'ramiz. Hammamiz ota-onamizni yaxshi ko'ramiz, shundaqmi? Eng yaxshi ko'radigan kishi ota-onamiz. Ammo shu biz eng yaxshi ko'rgan ota-onamizni biz kim bergan? Alloh bergan. Biz hayotimizda eng yaxshi ko'rgan narsamizning hammasini Alloh bergan. Unda bo'lgan ekan biz Allohni yaxshi ko'rmay turolmaymiz. Shundaqla biz bugungi surani o'qisak, Allohni texmi yaxshi ko'ramiz. Çünkü biz yuqorida o'tganimizdek, bu sura ko'zimizning sabab barlarning hammani elib tashlaydi. Bütün narsalarning Allohning ekanligi, Alloh bo'lmasa hech narsa bo'lmaydiganligi, Alloh subhanahu va taolo bo'lmasa biz yaxshi ko'rgan hech qanday ishning bo'lmaydiganligini bizga ishorat qiladi, ko'rsatadi. Agar biz aql ko'zimiz bilan ko'ralsak, go'sh ko'zimiz bilan ko'rgan narsadan o'tib, aql ko'zimiz bilan ba'zi bir haqiqatlarni ko'ralsak, buni his qila olamiz. Allohga hamd aytmay turolmaymiz, Allohni yaxshi ko'rmay turolmaymiz. Xo'sh, unda bo'lsa biz old bilan surani bir o'qiylik. A'udhu billahi minashaytonir rojim. Qul huvallohu ahad. Allohus samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huvallohu ahad. Ey Muhammad, ularga aytqinki, u Alloh yakka yeganidir. Allohus samad. Bütün canlıklar, bütün mevcudatlar, hamma narsalar u Allohga muhtojdir. Lam yalid va lam yulad. Alloh subhanahu va taolo balaliq bo'lganmi emas, tug'ilganmi emas. Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Allohning hech bir tengdishi yo'q. Bu biz o'qiydigan bugungi sura. Endi biz bu surani texim yaxshi tushunish uchun, haqiqiy ma'nosiga yetish uchun har bir oyatda to'xtalamiz. Oldu bilen biz birinci ayette qaydıgan bolsak, bu ayet bir cevap bulup düşkendek görünüdü. Əməliyyətdə kafirlər Peyğəmbərimiz Muhammed Aleyhisselam'dan qaşıq gelip, ey Resulullah bizgi ilahını süpətləb bəgin degen. Çünkü Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam ular şundaq degen ki, men ibadet kılgan Allah, sizlar ibadet kılgan Allah emas degen. Çünkü müşriklar olsun, Yahudiler olsun, Hristiyanlar olsun, ularning Allah tasavvuru buzulup ketken. Ularning nazarida Allah subhanahu wa ta'ala behil idi. Nauzubillah. Ularning nazarida Allah subhanahu wa ta'ala pekir idi. Şunun için Allah yo'lida chiqim qilinglar deydi, deb qaraydi. Ularning nazarida Allah subhanahu wa ta'alaning qizi bor edi. Ular farishtalarni Allohning qizi deb qaraydi. Ya'ni Allah tasavvuri ularningki buzulup ketken. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam bunun qarta, men ibadet qilayotgan Allah, sizlar ibadet qilayotgan Allah emas degandan keyin mushriklar unda bo'lsa, bizga ilohingni sifatlab degan. Allah subhanahu wa ta'ala bu oyatda o'zini tunishtirgan. Demak, Allohni tunmoqchi bo'lganlar mana mush surani o'qisa bo'ladi. Allah subhanahu wa ta'ala mush surada o'zininki eng ulug' taraflarini tushuntiradi, tunishtiradi. Birinchi oyatga qaytgan bo'lsak, Qul huvallohu ahad. Ey Muhammed, aytqinki, u Alloh yakka yeganidir deydi. Bu ayet şunda bir çoğunqur ekan qarindoshlar. Bu arab tilidagi mushu qisqa bir oyatni uyg'urcha tushuntirish uchun yishik to'g'ri keladi. Bir jumla ifodalagili bo'lmaydi. Chunki ahad deganning nurg'un ma'nosi bor. Asli bir deganni ifodalamoqchi bo'lgan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo vahid keltirsin bo'ladi arabchada. Ammo ahad deb keltirdi. Nima demoqchi Alloh subhanahu va taolo bu oyatda? Alloh subhanahu va taolo yakka yegani. Hech qanday bir shirki yo'q. Birinchi ma'nosi bu. Ikkinchisi Alloh subhanahu va taolo ahad. Allohdan boshqa hech bir narsa yo'q. Allah'lam ba deganlik bo'ladi. Xo'sh, unda bo'lsa, biz ko'rayotgan dunyochi, bizchi, hayotliqchi, u narsalar yo'q. Allah'lam ba. Birinchidan yo'qligi, u narsalarning hammasi vaqtliq. Biz bo'lsak 60-70 yil ömrümüz var. Ma hayotliqni chuqum tugaydi. Tugamaydigan haqiqiy ba bo'lgan Allah, ahad bo'lgan Allah bizning Rabbimiz Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ayette şunun işaret kıldı. Fakat ve fakat yalğız Allah'lan ba, sizlar ko'rayotgan, ba deb qarayotgan, cho'ng bilayotgan, ulug'layotgan narsaning hech qaysi yo'q. Fakat Allah'la ba. Çünkü o narsaların hemmisi vaqtliq. İkinci bir ma'nosi fakat ve fakat Allah'la ba. Biz ko'rayotgan, biz keyindan qo'lishayotgan narsaların hemmisi Allah sababli. Biz yaxshi ko'rayotgan ota-onamiz olsun, hayotliq olmasin, biz olmasin, dunyodagi hayotliqninki bütün har qanday bir narsaning mavjud bo'lishi Allohning bor ekanligiga bog'liq. Uning mavjudligi Allohdan keladi. Alloh bo'lmagan bo'lsa-da, u narsalar bo'lmaydi. Demak, bu nuqtadan qarag'imizda, ya'ni kim bor? Faqat va faqat Allohlam bor. Va shundaqla bizning qilgan ishlarimiz olsun, yaxshiliklarimiz olsun, hammasi bevosita Allohdan keladi. Ahad bo'lgan Allohdan keladi. Ya'ni bu oyat bizning ko'z oldimizga bütün perdelarni ilib tashlaydi. Biz voy olam yuruq, bugun havo eshibdi, quyosh chiqibdi deymiz. Alloh bor degan gap bu asli. Alloh bo'lmagan bo'lsa,
quyosh bo'lmaydi. Biz erishgan bütün ne'matlarni hammasini biz ma'lum sababdan ko'ramiz. U Allohning borligining bir alomati. Faqat va faqat Alloh bor. Bütün narsalarning mavjudligi Allohning mavjudligiga bog'liq. Alloh bo'g'ach qilam, guruqliq bor, havo bor, suv bor. Va shundaqla Alloh bo'g'ach qilam, biz nafaslanayotimiz, biz gap qilayotimiz, biz mingyotimiz, biz namoz o'qiyotimiz va biz qo'limizdan kelgan ba'zi bir yaxshiliklarni qilyotimiz. Alloh subhanahu va taolo imkon bermagan bo'lsa-da, bizga hayotlik bermagan bo'lsa-da, bizga sharoit bermagan bo'lsa-da, biz ularning hech qaysini qilolmaymiz. Bu nuqtadan bizniki hech qanday bir ishga gunohlashga haddimiz yo'q. Chunki biz qilgan bütün ishlarni kimdan? Alloh subhanahu va taolo. Alloh taolo bu nuqtani Qur'on Karimda boshqa oyatlar orqali ifodalaydi. Yani Allah subhanahu wa ta'ala sahabalar biz urushda munda batılık ko'rsatib kafirlarni unda qildik deyishayotgan vaqtida Allah subhanahu wa ta'ala "Va ma ramayta iz ramayta valakinalloha rama" dedi. Bu oyatda Allah subhanahu wa ta'ala ma sabablarning hammani elib tashladi. Sizlar atmadinglar, Alloh atdi. Amaliyat qaydigan bo'lsak, o'qni kim atdi? Sahabalar attı. Peygamberimiz attı. Düşmanı kim öldürdü? Sahabalar öldürdü. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala ma sebeplerin hemmesi elip taşlap Allah attı, Allah öldürdü deydi. Demek Allah subhanahu wa ta'ala bu ayet arkalık hiçbir insan Allah yol cihat kılgan bolsun, kanda yaxşılık kılgan bolsun, o Allah'ın onunla bir muvaffak bir işi, onunla tevfik bir işi bilen buludu. Bütün yaxşılıklarını Allah'tan keladi. Fakat ve fakat Allah var. Hiçbir adamninki fakir qilishga, ajablanishga haqqi yo'q. "Va ma tashauna illa ayyasha Allah." Men manda o'ylab, manda plan qilib, kichik plan tuzib, munda qildim, munda bo'ldi deymiz. "Va ma tashauna illa ayyasha Allah." Allah xohlamagan bo'lsa, sizlar xohlamaytinglar. Allah subhanahu va taolo sizlarga ana shunday muvaffaqiyat bermagan bo'lsa, sizlar kichik o'ltirib plan tuzgan bo'lsanglarmi, ular hech narsaga asqatmaydi. Allah xohlag'achqa sizlar xohladinglar. Allah subhanahu va taolo sizlarga nisb qilgan bo'lg'achqa, sizlar ana shunday muvaffaqiyatga erishdinglar. Qul huvallohu ahad. Ey Muhammed, aytqinki faqat va faqat Alloh bor. Dunyodagi mavjudlikda, dunyodagi ishlarning yuz berishida, bütün yaxshiliklarning yuz berishida, mayli qanday ish bo'lsin, hammasi Allohga oid. Allohdan bor, Allohdan boshqa hech bir narsa yo'q. Demak, ma oyat bizning aqlimizni ochadi. Biz cho'ng ko'rib olgan narsaning hammani ko'zimizdan supurib tashlaydi. Allohdan boshqa hech bir narsa yo'q. Allohning so'zidan boshqa hech bir to'g'ri so'z yo'q. Allohning ko'rsatmalaridan boshqa hech bir to'g'ri ko'rsatma, tuzum, qonun yo'q deganni bildiradi. Mushu nuqtani haqiqiy tushungan bir mu'minning qalbi kimga bog'lanadi? Sabab kim o? Yo'q, faqat va faqat Alloh bilan bog'lanadi. Ma nuqtani tushungan mu'min Allohdan boshqa hech kimni cho'ng bilmaydi, ulug'lamaydi. Ma nuqtani tushungan mu'min Allohdan boshqa hech kimdan kutmaydi, Allohdan boshqa hech kimdan yordam so'maydi. Qalbida Allohdan boshqa hech kim qarta unda cho'ng so'ygi bo'lmaydi. To'g'ri, yaxshi ko'radi, ota-onasini yaxshi ko'radi, lekin uningdan bakroq Allohni yaxshi ko'radi. Chunki yaxshi ko'rgan narsani kim berdi? Alloh berdi. Uning qalbi faqat va faqat yolg'iz Alloh bilan bog'lanadi. Chunki qul huvallohu ahad degan bu oyat bizning qalbimizdagi bütün boshqa narsalarga bog'lanib qolgan zanjirlarning hammasini uzib tashlab, yolg'iz Allohga bog'laydi. Allah baken, Allah bo'lganlik uchun bu ne'matlarga men erishibdiman. Allohlan bo'lganlik uchun bu yaxshilikqa men erishibdiman. Men erishgan bütün ne'matlar yolg'iz Allohdan ekan. Men ko'rgan sababdan emas ekan. Mening ushoqligim, mening zirakligim sabablik emas ekan. Mening plan tuzganligim sabablik emas ekan. Chunki Alloh xohlamagan bo'lsa, men xohlamaydi ekanman. Alloh subhanahu va taolo atmagan bo'lsa, men atanmaydi ekanman deb mana shu nuqtaga keladi. Bu oyatning maqsadi shu. Bizning qalbimizni bevosita Allohga bog'lash. Shuning uchun har vaqt qalbimiz ma'lum bir manfaatga, yoki ma'lum bir shaxsga, yoki ma'lum har qanday bir narsaga bog'lanib qolsa, qul huvallohu ahad. Allohdan boya. U men cho'ng bilgan kishi yo'qaydi ya. Men qo'lashgan manfaat yo'qaydi ya. Men havas qilgan o mansab yo'qaydi ya. Alloh boqi. Alloh bor. Alloh bo'lganlik uchun shu ishlar bo'ldi. Unda bo'lgan ekan bütün ishlar Allohning ilkida deb mel yaxshilikni umid qilish olsun. Mel yomonlikdan qachish olsun, uning qalbi yolg'iz Allohga bog'lanadi. İkinci ayet mi? Şu birinci ayetini texmi tefsili tushundiradi. Allahu Samet. Hamma mahluqotlar, hamma narsa Allohga muhtoj. Allah onun muhtoj emas. Allah bizning namozimizga muhtoj emas, bizning pulimizga muhtoj emas, bizning zakotimizga muhtoj emas, balki hamma ishlar, hatto bizning o'g'an namozimizdimi biz Allohga muhtoj. Namoz o'qish orqali biz jannatga kirmasak olmaydi. Bergan zakotlarimizdimi biz Allohga muhtoj. Shu orqali biz poklanmasak olmaydi. Mayli nima ish qilaylik. Ma hayotlik kechirishdi bo'lsin. Bütün ishlarimizda, bütün narsalar, bütün mavjudotlar Allohga muhtoj. Alloh bo'lmaydi ekan biz bir minutmi hayotlik kechirolmaymiz. Chunki bizning hayotlik kechirishimiz uchun normal nafas olishimiz kerak, badanimizdagi qonlar normal aylanishi kerak, badanimizdagi hujaylar o'lib, tirilib turishi kerak. Unda bo'lmaydi ekan biz hayotlik kechirolmaymiz. Biz buni o'zimiz qilayotgandik. Kim qilyotdi? Alloh subhanahu va taolo qiladi. Robbul alamin, olamlarning parvarishkori, bütün jonliqlarning, mavjudotlarning parvarishkori bo'lgan Alloh subhanahu va taolo qiladi. Yaratiblam tashlab qo'ymagan, uni parvarish qilgan Alloh subhanahu va taolo buni qilyotdi. Demak, har birimiz Allohga muhtoj. Masalan, biz hozir Allohning ne'mati ajoyib bizni g'arq qilayotgan bo'lg'achqa buni his qilolmaymiz. Biz masalan
su deymiz. Biz ma bir oyning suv pulisini to'lab bo'lolmay xili qiynalamiz. Shunda xili ig'ir keladi. Har oyda suv, tok deymiz. Shunda talonlar kelsa, beshimizga bir o'g'andek bilinadi. Nimishqa? Chiqim. U suv nereden kelyotidi? Biz suvning haqqini bermayotimiz. Faqat suvninki uyimizga kelguchi bo'lgan, uyimizga to'shig'uchi bo'lgan haqqini beryapmiz. Asli suv nereden kelyadi? Suvning manbasi nima? Okean, dengizlar. Shunda o dengiz okeanlar. U dengiz okeanlardan suv qanday keladi? Tafakkur qilib baqdingmi? O'ylab baqdingmi? Har sekundda 16 tonna suv. Her sekundda 16 tonna suv dengiz okeandan parga aylanib ko'tarilib, ondan keyin suv ehtiyojli yerlarga berib, yig'ib, ondan keyin insonlar ambalarga uni qachalab bizga yetkazadi. Kim qilyapti buni? Agar Alloh subhanahu va taolo bizga ana shundaq suvlarni parga aylantirib, har sekundda 16 tonna mushsini parga aylantirib, bizlarga akilib, yag'dirib, yetkazib bermasa, biz qanday hayotlik kechiramiz? Asla va asla hayotlik kechirmaymiz. Bir sekundda 16 tonna suv parga aylansa, bir yilda qancha tonna suv parga aylanadi? 505 trillion tonna suv parga aylanadi. Shu parga aylanib, ondan keyin shamollar orqali suv ehtiyojli yerlarga berib, yig'ib, uyaninki usuzligini, suv ehtiyojini qamdaydi ekan. Hamda bu parga aylanish uchun energiya ketadi, issiqlik ketadi. Hamda 505 trillion tonna suv parga aylantirish uchun qanchalik issiqlik ketadi? 300 ming milliard kaloriya issiqlik ketadi ekan. 300 milliard kaloriya degan qancha? Shuni keyin 23 dan nol qo'ysanglar bo'ladi. Ana shundaq kaloriya issiqlik ketadi ekan. Endi bu issiqlik qanchalik kumadan chiqar? Ma dunyodagi kuma zapas boylik qanchalik bilamsizlar? 1.07 trillion tonna deyiladi. Dunyodagi butun ko'mir zapas boyligini qolasak, biz suvni parga aylantirish uchun faqat 14 minutlar yetadi ekan. 14 minutlar suvni buxorga parga aylantirib yetadi ekan. Bizda hayotlikniki boshqa ehtiyojlar haqida so'z ochmadik. Faqat suv masalasida ham so'z ochdik. Ma hayotning mavjud bo'lishi uchun, bizning hayotda turishimiz uchun bir sabab emas, 10 sabab emas, 100 sabab emas, minglarcha sabab ketadi. Minglarcha sabab. Shu minglarcha sababning birisi daxliga uchursa, ma hayotlik bo'lolmaydi. Biz hayotlik kechirmaymiz. Biz ana shu minglarcha sababning birini qilolmaymiz. O'sha minglarcha sababning hammasini normal ishlashi uchun biz kimga muhtoj? Allohga muhtoj. Bizlar emas, ma hayotlik, jonliq, hamma narsalar Allohga muhtoj. Allohu samad degan shu. Ya'ni Alloh hech kimga muhtoj emas, butun narsalar hamma Allohga muhtoj. U Alloh ana shundaq Alloh. Xo'sh, unda bo'lsa, yana qalbimizda bir parda qilamdi. Yana qalbimizda boshqa narsaga bog'lanib qolamdi? Yo'q. Hammamiz uningga muhtoj bo'lgan Alloh bilan bog'lanamiz. Agar biz aql egasi bo'lsak. Ondan keyin Alloh subhanahu va taolo mushrik va yahudilarningki buzuq Alloh tasavvur raddiya berib, lam yalid va lam yulad. U Alloh subhanahu va taolo balliq bo'lgan emas va tug'ilgan emas. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloninki boshlang'ichi yo'q va intihosi oxirlishi yo'q. U Alloh subhanahu va taolo ahad ba. Unda bir hech bir narsa yo'q. Bu tug'ilish yoki balliq bo'lish degan gap bir ojizlikning alomati bu. U boshlanish va oxirlashning bir alomati. Val avvalu val oxir. Allohning ibtidosi, boshlanishi yo'q va intihosi yo'q. Faqat va faqat Allohdan bor. Undan boshqa har bir narsaninki boshlanishi va oxirlashi bor. Boshlanish, oxirlash degan maxluqotlarga, mavjudotlarga xos bo'lgan bir qoida, prinsip va shundaqla ularga mos keladigan bir narsa. Alloh subhanahu va taolo zamondan, makondan munazzah, pak, doim bo'lgan. Yani biz insan yo'qoldigan bir maxluq bo'lg'achqa buni tushunishni xilvat ojiz qilamiz. Alloh ba. İnsan tug'iladi, balliq bo'ladi, o'ladi. Ammo Alloh subhanahu va taolo bundan butunlay pak. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning haqiqati azalidir. Ya'ni azaldan ba Alloh subhanahu va taolo. Va shundaqla doim bo'ladi. Ondan keyin Alloh subhanahu va taolo yaratishda, mavjudlikda, kuch-qudratda va shundaqla ishlarni tasarruf qilishda o'zining yolg'iz ekanligi, o'ziga hech bir narsaning tengdosh bo'lmaydiganligini xabar berib, "Va lam yakullahu kufuwan ahad." Allohning hech bir tengdoshi yo'qdir. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo ahad ki shundaq bir yeganidir zot ki mavjudlikda, kuch-qudratda, ishlarni tasarruf qilishda va shundaqla har qandaq bir o'ziga xos bo'lgan sifatda uning hech bir tengdoshi va o'xshi yo'q. Laysa kamithlihi shay va huwas samiul basir. Allohning hech bir o'xshi yo'q. Qarab qaradigan bo'lsak, bu oyatni birinchi oyatni tafsirlaydi. Ya'ni qul huvallohu ahad. Va Alloh subhanahu va taolo bir yekkigani. Tengdishi yo'q, o'xshi yo'q. Yaratishda olsun hech qanday bir ishda Alloh subhanahu va taoloninki hech bir o'xshi yo'q. Demak, mana bu sura yuqorida o'tganimizdek bizni bevosita Allohga bog'laydi. Bizni shirkdan, riyodan, har qanday bir bog'lanib qolgan narsadan tozalaydi. Agar biz haqiqiy ma'nosi bilan o'qiy olsak. Bu sababdan bu sura Suratul Ixlos, shirkdan poklovchi sura deb atalgan. Chunki yuqorida o'tganimizdek biz Allohning yolg'iz ekanligini his qilgan vaqtimizda, butun yaxshiliklarninki Allohdan kelganligini his qilgan vaqtimizda, butun mavjudotlarninki Allohdan kelganligi, uning mavjudligi Allohga bog'liq ekanligini his qilgan vaqtimizda biz cho'ng biladigan, biz ulug'layotgan, biz havas qilgan narsaning mavjudligi va shundaqla u narsaninki bizni havas qildirishining sababi Alloh ekanligini uqqan vaqtimizda bizning qalbimiz o'tkinchi narsalardan uzilib abadiy bo'lgan, azaliy bo'lgan Allohga bog'lanadi.
haqiqiy tushunalsak, ishonalsak. Shunga bu sura yuqorida o'tganimizdek sura Ixlos deb atalgan va shundaqla sura Tavhid deb ataladi. Chunki yolg'iz bizni Allohga bog'laydi. Allohga ibodat qilishga undaydi. Allohdan kutishga undaydi. Allohdan yordam so'rashga undaydi. Va shundaqla Alloh subhanahu va taoloninki har bir ishda yolg'iz ekanligini bizga isbotlab beradi. Va shundaqla bu sura islom aqidasininki eng asosiy qismini bayon qilganligi uchun, ya'ni illalloh bizning shahodat kalimamiz va ya la ilaha illalloh deki. Illalloh qismini bayon qilganligi uchun suratul asas. Asas sura deb ataladi. Chunki bu tavhidning asos qismini, ya'ni isbot qismini bizga bayon qilib beradi. Va shundaqla bu sura haqiqiy tushunib o'quvchini shirkdan va nifoqdan tozalaganligi uchun bu sura Muqashqisha surasi deb ataladi. Ya'ni tozalag'uvchi, nifoqdan tozalag'uvchi sura deb ataladi. Chunki o'ylab qaraganda bo'lsa, har bir ishda Allohninki yolg'iz ekanligini bilgan odamning qalbi hargiz nifoq bilan birga kelmaydi. Hamda suraning muhim nuqtalari bo'lsa, birinchidan bu sura biz yuqorida o'tganimizda Qur'onning 3/1 teng keladigan sura. Ma'no e'tibori bo'yicha va savob e'tibori bo'yicha bu sura Qur'onning 3/1 ga to'g'ri keladi. Chunki bu sura Qur'onning asos ona temalari bo'lgan 3 cho'ng temaninki birisi haqida to'xtaladi. Ikkinchisi, bu sura qalbimizdan shirk, nifoq, har qanday bir moddiy narsalarni tozalab chiqarib, bevosita Allohga bog'laydi. Ya'ni qalbimizni Allohga bog'laydi. Uchinchidan, bu sura bizni Allohning muhabbatiga erishtiradi. Agar biz haqiqiy ma'nosini tushunib o'qisak, bu sura bizni Allohning muhabbatiga erishtiradi va shundaqla bizning Alloh subhanahu va taoloni yaxshi ko'rishimizga sabab bo'ladi. To'rtinchisi, bu sura Allohning ismi azamlari, ya'ni buyuk ismlarini o'z ichiga oladi. Bu ismi azamlar bilan duo qilinsa ijobat qilinadi, so'ralsa beriladi. Bugungi darsimizdan oldigan muhim nuqtalarimiz shu. Alloh subhanahu va taolo bu surani hammamizga tushunib o'qig'ili, qalbimizda o'rnashga nasib qilsinki, qalbimizdan bütün shirklarning hammasini supurib tashlab, bevosita Allohga bog'liqlikni nasib qilsin. Yagona bo'lgan, mengu o'lmaydigan, abadiy bo'lgan, azaliy bo'lgan, Alloh bilan bog'langan haqiqiy muwahhid bandalarning qatoridan qilsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.